Rasvoyi jahon bo'ldim. Yer yorilmadi. Men tikka kirib ketmadim. Agar shu ishga qaytib borsam, it bo'lay. O'lgim kelyapti. Ha, tinchlikmi? Kelgandan odamni xursand qilasan. Ishxonadagilarni oldida rasvoyim chiqdi. Ha, birinchi marta emas-ku, nima his qilasan? Bitta dugonamni Fotiha to'yi bo'ldi. O'sha to'ydan to'rt olib keldi. O'sha to'rtni hammaga yedirib chiqayotgandi. Menga kelganda mundoq qaradi-da, "O'rtoq, sendan sassiq hid kelyapti" dedi. Yaxshi-ku. Buni nimasi yomon? Siz ham asabimga tegmang. Qarochi hammasi keyin birma-bir meni hidlab chiqdi. Ha, o'l, men senga necha marta aytdim. Meni naskimni kiyib ketma. Bir kun kimnidir o'ldirasan sen. Keyin boshqa bo'limdagi dugonalarim kelishdi. Ular ham meni kelib boshdan oyoq hidlab chiqishdi. Xo'sh, nimani hidi kelayotgan ekan? Hidgacha hali bor. Keyin ana boshlig'imiz Tursunoy opa eshitib qoldilar. U ham keldi. U ham hidlab ko'rdimi? Ha, uni burni o'zi ham prisosda ekan. Bitta chuqur tortganda shu basharasi bilan orqaga ketdi-da. Va nihoyat 20 yil berishadi. Nima? Ha, yo o'zim. Davom et. Kelma bo'ldi. U ham mayli. Undan keyin hidlagan 32 ta odam hushidan ketdi-da. Balkim tirikdir. Sen kimsan o'zi? Qayer sasida bunchalik odam o'ldiradigan? Og'zim. Men bilgandim. Men sezgandim. Chunki seni uchratgan kunimizdan boshlab sendan tappani hidi kelardi. Lekin hech qachon hidlashga jur'at qila olmaganman. Siz ham mana shunaqa qo'llavering. Yashagim kelayapti. Bir xunuk yig'laydi. Ayta olmayman-da. Bo'ldi xotin. Hazırlashdim-da endi xotin. Unchalik yomon emas-ku. Chidasa bo'ladi-ku. Dugonalarim aytishi bo'yicha yaqin orada shunaqa bo'lishni boshlaganmish. Xotin, mana menga keraksan, tushunyapsanmi? Bor hid-piding bilan yaxshi ko'raman seni. Ular aytaveradi. Ular seni borku ko'ra olmagan. Ke, bitta hidlab ko'ray. Men senga atletda dodasini aytaman. Aniqni aytaman. Ke, bitta hidlay. Yo'q, hidlanmaysiz. Jonzot, eriyman-ku. Bitta desang bo'ldi. Qani? Tayyormisiz? Men vechna tayyorman. Qani? Ehtiyot bo'ling-da. To'rtinchi odam. Xotin, menimcha sen yaqinda o'lasan.